Nima qilyapsanlar? Vobshe ishlamayapsanlar. Hozir mana ro'za sezon. Mazza qilib soqqaga uringlar. Sen nima qilyapsan? Nima sotyapsan? Vlajni sotyapman. Qanday sotyapsan? Odamlar vlajni kerak emas deb 5000 tashlab ketyapti. Pulni olyapsanmi? Ha, olyapman. Nima olasan? Menga pulingiz kerak emas. Vlajimni olib deb o'tkazmaysanmi? 3000 ga vlajni olyapsan, qara. 25000 ga sotyapsan. Yo'g'i. Hammasi tizimlashtirilgan-ku. Sen nima qilyapsan sen? Balon qoraytiribdi. Chumarak, shu havoda kim balonni qoraytiradi? Nima qilay? Jumaga bor. Mana masjidlarga bor tarovihda. Shu mana chotki pul qoladi. Ha, paket ko'tarib. Sal kalini ishlatji. Siz nima qilyapsiz, onaxon? Men bozorda ashula tepam bola bilan. Ashula? Men sizni ko'rdim. Sizda uyat bor ekan-a? Bunday qilib turibsiz-da, u odam ketsa sizdan qolib ketyapsiz. Endi 2 oy bo'ldi-da. Oxirigacha silang. Uyatni yig'ishtiring, yurakdan olib tashlang. Yuzni bezni yoqing. Hop, mana oyim bola emasligini bildirib qo'yyapti-da. Mana qarang. Mana shuni kiying. Bitta bolacha ushang qo'lingizga. Obodonlashtirishda ishlayman deb prosta shunday tursangiz bo'lki, sizga hamma pul tashab ketadi. Tariqalendi sen. Sen nima qilyapsan, Maylo? Men shu viloyatga keta olmayapman aka, pulim yetmayapti deb Sirdaryo, Jizzaxgacha pul olibman-da. Nimaga Sirdaryo? Surxondaryoga, Qashqadaryoga, Qoraqalpoqqa, uzoqroq bo'lsa ko'proq pul beradi. Tamam. Sen nima qilyapsan, aktyor? Shu aktyorskiydan hali. Qanday aktyorskiga? Nima qilyapsan? Mana shu cho'loqlarni yuribman. Sen internetga chiqib ketding. Sen jinnimisan? Sen u yoq bu yog'ingga qarab yurmaysanmi? Bunday qilib yuribsan, qara. Bunday qilib yurib ketarmishsan-da. Keyin bunday qilib seryoz qilib yoqib ketyapsan. Oxirigacha yur cho'loq bo'lsang, oxirigacha cho'loqlik qil. Kamera yo'qdi. Ko'rmagansan. Sen u yoq bu yog'ingga qara. Internetda chiqding sen lekin. Ustoz, o'zingiz motivatsiya bering, yana nima ish qilsak bo'ladi? Qaranglar, bitta mashina arendaga olasizlar. Yo'lda bitta benzinlaring o'chib qoldi. Viloyatga keta olmayapman deb bolalar 100 ming, 200 mingdan yosh bolalar pul yig'ishyapti. Sen bor mana больницаlarga bor. Akamni pechinini o'zgartiryapmiz. Pul kerak deb pul yig'. Siz doriga pul so'rang больницаlarda, ishoning, kuniga 150, 200 ming naqddan olasiz. Ustoz, o'zingiz nima ish qilyapsiz? Men shuni qo'shini bolachasini olib chiqqanman, bitta rasmga olib internetga qo'yganman. Blogerlarning nomidan ehsonlik kanal ochganman. Mana shu mana yana telefon bilan. Yo, akajon masjidda yig'ilishiga yig'yapmiz hozir. Masjidga ehsonlik yig'yapmiz. Bitta duo qilib beramiz degan nasibsiz. Haloliga hech narsa yetmaydi. Halolidan qismasin. Halol topgan pullarimizga to'ylar qilaylik, yuzimiz doim yorug' bo'lsin. Olaylik, oldirmaylik. Olaylik, oldirmaylik. Bu fakt. Sening guling sevgilim. Chol o'g'lingizga qarang, kelinga gul beryapsiz, menga bitta xashak ham bermagansiz. Sen molmisan, senga xashak beraman. Boring. Bo'ldi, kampir. Davvel ovozing o'tsin uning. Bugun sening nima edi sevgiling, meni tarjima ol. Chol, men sizga molman, gulni otasi romantika qilib bering. Nima edi u romantika? Hamma yoshlar qilyapti-ku, ana bunday avayamyo. Menda faqat bunday bo'ladi, unaqa bo'lmaydi menda. Mana. Chol, turang, o'g'lingiz bilan keliniz TikTokga kontent olyapti, biz ham kontent olaylik. Duo olaylik, 2 yil umring qoldimi yo'qmi? Padaringlar. Qani o'g'ling? Ajabsiz. Umring bor, o'zlar ovqat qilyapsizlarmi? Keling, ana lampochka chaqingizni berib turing. Nima qilyapsiz, dadajon? Molxona sveti o'chib qopti, padaringlar. Mana shudan misatu Bibi uylay chol, hatta bir yuzimdan o'ping. Qanday o'pay? Og'zimda nosim bor. Qanday o'pay? Kontentingga tushayotganimga jonda. Yetdim nosimni mana. Qirolicham ishkalatiye, dubayskiy ishkalat keldi. Ayangni eri keldi, enangni eri. Ayang ko'rmasin, ayang. Chol, Ana ko'rdi. Ha. menga dubayskiy ishkalot olib bermaysizmi? Yaxki. Ya dada. O'g'limni ko'pmi puli? U menimcha xotin quli. Bo'y. Kim nima qilsa shuni qilar? Bo'kib yega hopmi? Chol, menga dubayskiy ishkalot olib kelmadingizmi? Bu iranskiy shokolatingdan ham zo'r, tushundingmi? Bu sifatni Dubai Bafles degan bafilari.
sifat hozir trendga chiqdi. Hamma bloger reklama qilyapti. Bo'ldi, mana shuni yeginda maza qilgan, meni qaytib bezovta qilib urib o'ldirib qo'yaman. Jon o'sha biri bor. Yana nima bo'ldi? Ana ular Spanli bilan vannaga atirgul sepyapti. Nimadir qilishmoqchi. Lekin buni qila olmaymiz, kampir. Nimaga? Menga qara. Men ham atirgul sepa olaman, lekin boshqasini qila olmayman. 84 ga kirdim. Buyog'i endi bunday bo'lib turgandan keyin buyog'ini buni shuni qanday qilamiz? Futbolimizning rivoji uchun Afrikadan futbolistning iti keldi. Assalomu alaykum O'zbekiston. Men sizlarni futbolingizni rivojlantirish uchun shu qo'ltig'imdan kelgan hamma ish qo'limdan. Bak, shu qo'limdan kelgan hamma ish qilaman. Qo'y tayyor Jabbor aka. Yo, meni oyog'im tagiga qo'y so'yapsizmi? Ha, bizda mehmonni oyog'ini tagiga qo'y so'yadi. Kechga yeymiz 4 kishi. 4 kishi bitta qo'yni yeyishlarmi? Og'zinglarga berganicha yeyishlar ekanda. Siqqanicha. Ha, siqqanicha. Biz bitta qo'yni bitta qabila 1 yil yeymiz. Ko'zi borda ko'ziga qaytib borsin o'ziga. Hazardan hazardonda chashma pesh. Xola nima qilyapsiz? Men nasha chekmayman. Bu kostyumasinga ismini. Seni isming nima? Nigola Konte. Voy! O'zimiz Nigoraga o'xshar ekanmi? Futbolchi. Yutona qanday? Ya молодец Koyil. O'zbekistonda chollar ertalabdan turib yugurib fizoratka qilyapti-ku. Jindimisan? Ular nahorga oshga ketyapti, yugurib joy qolmaydi deb. Ertalabdan osh yeysizlarmi? Osh qanday ketadi saharda? Chotki ketadi. Chot. Yo'q, aka, osh yomon qildi. Men qachon futbol o'ynayman? aka, qoravoyi 1 soatga berib turing-da. Nimaga? Soqqali ish bor. Nega Leyla sira boqmay ozor berding bu qalbga? O Leyla. Jonga tegdi. Men qachon futbol o'ynayman? Qanday bo'ldi soqqa vazim? Qanaqa soqqa? U ham yedirdi, ichirdi-da ko'tibga tepib haydadi. Men qachon futbol o'ynayman dedim. Bo'ldi, bugun mana shu oshdi, ertaga futbol o'ynaysan. Jonga tegdi, osh, tandir go'sht. Mana sifatli sut burgerida yeyman. Bu hozir hamma joyda trendda-ku. Afrikada ham sifat kompaniyasi trendga chiqdi уже. Buni qo'y qoravoy. Buni yangi yilda yeymiz. Nega hozir dasturxonga qo'ygansiz? Просто mehmon kelganda risovkaga-da. Bo'pti, osh yeyman. Qo'lingni yuvib-ki. O'zi qora. Qoravoyning o'zi yomon qiladi. Nigora Kante Sharmanda nima qilyapsan? Nimaga o'yna olmayapsan? Qanday o'ynay? Saharda ham osh berding, obedda ham osh berding, ujinda ham osh berding. Bir oy yeb ichib 10 kilo semirdim. Qanday o'ynay? Voy bular. İçim kelyapti. Qayerda hojatxonaga? Kulma. İçim yomon kelyapti. Chiqaverkan-da. Aka, hojatxona qancha bo'lyapti? Keling, hozir bizda aksiya ketyapti 1+1. Bu nima degani? O'zingizga to'lovsiz, ikkinchi odamga tekin. Shunaqasi ham chiqdimi? Men kirasizmi? Ha, kiraman. Pulini chiqib berasiz. Siz menga kuyov bo'lmoqchimisiz? Ha, akajon, hozir как раз menda aksiya ketyapti. Agar siz qizingizni menga bersangiz, mebel bilan ko'rpa to'shak shundoq qo'shib beraman. O'zi shunaqa mebel bor-ku. Lekin ko'rpa to'shakni kelin qiladi-ku. O'sha ko'rpa to'shakni o'zim qilaman. Bonusiga nima qo'shib berasiz? Bonusiga mayli qizingizni baxtli qilishni qo'shib beraman. Katta ish qilasiz ekan gapi. O'g'lim, yosh katta odam ketyapti. Salom bermaysanmi? Amaki qarang, bizda hozir aksiya ketyapti-da. Agar salom berishimga pul to'lasangiz, xalaqon so'rash tekin bo'ladi. Bashdan qilsin. Tavba qildim. Salomlashishim pulli bo'ldim endi. Charicha. Assalomu alaykum. Sizlarda ham skidka aksiya bo'lyaptimi? Yo'q, amaki, bizda skidka aksiya bo'lmaydi, lekin narxlarimiz juda ham hamyonbop. Mana misol uchun, ko'rib turgan dvoykangiz 295 mingdan. Amaki, bozorimizdagi mahsulotlar kulgili narxda, lekin jiddiy sifatda. Qarang, mana shu jilet 187 mingdan. Qo'lingizdagi finkalar 155 mingdan sotiladi. Sizlarda bitoy texnika ham bormi? Amaki, bizning bozorimizda liboy narsangiz bor. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu bozor katta bozor ekan-da. Akajon shoshmang. Fursatdan foydalanib qoling. Bizda qaynoq chegirmalar ketyapti. Qanaqa chegirma? 1+3 aksiyasi. Unda nima bo'ladi?
Masalan, siz menga sadaqa qilsangiz, sizga qo'shib 3 ta oshnangizni ham duo qilaman. Tavba qildim. Sanda ham aksiya bormi? Hayotimiz aksiya bo'lib qopti-ku. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. 500 ming so'm berib turing sochimni oldirishga. 500 mingga soch oldirasizmi uka? Sochimni oldiraman, qolganiga viloyatga ketaman deb. Qo'ying uka, aldayapsiz-ku. 5 marta ko'rdim sizni. O'tgan oy ham ko'rdim, viloyatga ketishim kerak deb pul oldim, hali ketmabsiz mana. Bilaman, sochim xalaqit qilyapti. Qo'ysangchi, soch nimaga xalaqit beradi? Hamdan Sobir ham yuribdi shunaqa soch bilan. Soqqan soqqaga qilib yuribdi uka. Bilmasam. Uka, menga qarang. Siz hayotdan siqilmang. Undan ko'ra omadingizga ishoning. Men sizga hozir bitta zo'r narsani aytaman. Yuring nima bilan? Qayerga? Yuring. Qara uka. LC Jesco mahsulotlarini xarid qilsang, omadchi ishtirokchisiga aylanishing mumkin. Ular senga bitta telefon qilishdimi? Bo'ldi, sen o'sha bitta Damas yutding degani. Undan tashqari bitta Damasning o'rniga mana shu orqada turgan 46 ta Damasni yutib olishing mumkin. Agar barabanni aylantirganingda 46 ta Damas chiqmasa, keyingi ishtirokchi 56 ta Damas yutib olishi mumkin. 10 ta Damas qo'shilyapti ukajon. Qarang, 500 ming so'm pulingiz bormi? Nimaga? Sochimni oldirmasam bo'lmaydi. Vel, basharang qilsin. Men senga milliard pul haqida gapirsam, sen sochingni o'ylaysan, patak. Prosta telenovellaga chaqirdi-da. Telenovellaga sani oladimi? Tipajing yaxshi deb. Nimangni oladi? Juda o'rinli savol bo'ldi. Qarang. Hozir siz shashlik yeb o'tiribsiz-a? Uyda ayolingiz nima yeyapti? Erkak kishi nima yesa, ayoliga ham shuni yedirish kerak ekan. Ofitsiant, Navbay akalar. menga 4 ta shashlik qo'ying saboy. Juft halolimga. Xo'p bo'ladi. Meni ham xotirimga 4 ta qo'ying, mazza qilsin. Menga ham 4 ta qo'ying. Kimga juft halolingami? Ha. Qo'ying. Mayli, ayolingizga shashlik olib berdingiz. Lekin ota-onangizgachi? Ota-onangizga oxirgi marta qachon shashlik olib berdingiz? Esla olasizmi? Ofitsiant, Navbay aka. 10 ta shashlik qo'ying padarri buzrukvorimga. Meni ham jannatim onamga 8 ta qo'ying. 4 ta shashlik qo'ying. Ota-onam dietada. Anaqay ota-onangizga shashlik olib berdingiz. Lekin jigarlaringizgachi? Aka, singil opalaringizga olib berdingizmi shashlik? Ofitsiant, shampurdagi bor shashlikni qo'ying 70 ta avlodimga. 100 ta jigar qo'ying, jigarlarimga olib ketaman. 75 ta qo'ying, Qalay marketing? Zo'rmi? Hamma shashlik sotildi. Endi pastga tushamiz, pastda klientlarga oshga urg'uni beramiz, xo'pmi? Telefonim qoldi-ku. Jigarlaringizga somsa olib berdingizmi? Ofitsiant, olot somsadan 100 ta. Somsani ham sotamiz. Manaqa tushing, singlim, manaqa tushing. Siz kim edingiz? Blogermidingiz? Kim edingiz? Komila Lo'limidingiz? Aka nima bo'pti? Men tanib olibsizmi? Men Kamila Lola blogerman. Ya men sizni ot qashqasida taniyman. Kecha istoriyangizda OPM budjetga ovoz bersanglar 20 ming so'mdan beraman dedingiz. Men ovoz berdim. Nima tushmadi pul? Aka tushib boqmadimi? Tushmayapti. Boz telefon qilishni boraman, akalarimga telefon qilib tashib yuboraveradi sizga. Aniq tushyapti. Men bo'lmasa yozaman ustingizdan, singlim. Tushyapti, o'zi 1 minut hal qilib yuboraman, aka. To'xta! Olib keldingmi? Nimani? Open budjetga bergan ovozingni pulini olib keldingmi? Yo, tashlab beraman deyapti-yu. Kim? Komila Lo'la bilan ol. Yurur ana shunaqa blogerlarga ishonib, ha? Mana matqovul o'g'li. Ovoz bergan puliga 1 litr yog' olib keldi. Turobga. Agar 20 ming siz uyga kirsang, ko'zingni o'yib olaman bola. Voy Lola pipimidi. Qani pul? Nima tushmadi pul? Ha? Men san blogerga ishonib ovoz berdim OPM budjetga. Qolganlar ana yog' olyapti ekan. Sen nima beryapsan menga? Aka nima bo'pti? Qo'li berib pul tushmayaptimi? Shuma Sheva qatdiki? Navoiy City'niki. Yo, vashi tushmayapti pulingiz. Nimaga tush aldavoz? Uyga borib boqing, tushyapti, pul tushyapti. Ha, uyimgacha borguncha tushyaptimi? Akalarimga aytyapman, tushyapti. Bo'ldi, kutaman. Bu odam bo'lmaydi. Nimaga dada? Qani 20 ming so'm. Abduqodirni qara. 20 yoshida geylik oldi. Sen bo'lsa 20 ming so'm ovozingni pulini ola olmayapsan, ha? Hey, Abduqodir to'yiga Holland bilan Gvardiola kelayotganmiz. Lekin buningizni bu yurishi bo'lsa, to'yingga kuchuk ham kelmaydi, bildingmi? Xullas, bu yurish bo'lmaydi. Yazna, apa, buni yaxshilab o'qitish kerak. Yaxshi eshonlar bor, dam soldirib kelaman. O universitetda o'qitinglar deyapman, Universitet qayerda joylashgan biz bilmasak uni. Buni biz bilmasak. Menga qara, bilmasang bilib qo'y, jiyan. Termiz shahrida Termiz iqtisodiyot va servis universiteti bor. Shu yerda o'qib odam bo'lasan.
Hozir men odam emasmanmi? Ha, o'qisang inson bo'lasan, tushundingmi? Bu yerda 10 mingga yaqin talaba o'qiydi. Bu yerda ana Ozoda malimlar Hikmatoy malim dars bermaydi demiş qilar. Yo'q, bu yerda faqat chet eldan kelgan mutaxassislar dars beradi. Yo'q, talabalar bunaqa uxlaydigan joyi bormi? Yotoqxonami? Ha, shunaqa bor. Bor. Agar bu yerda yaxshi o'qisang, senga rektorskiy stipendiya berishadi. Undan tashqari chet ellarga jo'natishadi. Chet ellarga? Ha? Добрый вчера, qizlarchalar, hozirman Termizdaman. Sen manaqaga? Seni kim eding sen? Papillomanmi, kim eding? Ukam Kamila Loloman. Qani mana 20 mingga ber baqa. Уже перебор, jonga tegibsiz, ukam. Bizani ham aldashyapti reklama beruvchilar. Bizga ham oson tutavermang blogerlarga, ukam. Menga qara, menga seni kim aldaydi, tushundingmi? Menga 20 ming ber. Mana sizga 20 ming. Jinda. Aktiving tushib ketsin.